Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qanday qilib ispan rohiblarining Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak jasadlarini o'g'irlashmoqchi bo'lganlari haqida. Yovuz niyatli kishilar hamma davrlarda ham bo'lgan. Ular qora niyatlarini amalga oshirish uchun har qanday razillikka tayyor edilar. Mana shunday bad niyat ishlardan biri tarixda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning muborak jasadlarini Andalusga o'g'irlab ketmoqchi bo'lgan ispan rohiblarining urinishidir. Ibn Kasir rohimahulloh al-Bidoya va Nihoyada yozishlaricha 10 chog'li kishidan tarkib topgan ispan rohiblari musulmonlarning payg'ambari jasadini Yevropaga olib ketib, shu yo'l bilan ular orasiga shubha va fitna solish, ummatni boshi berk ko'chaga kiritishga urinish bo'lgan. Ikki g'ayridin islom libosi va shiorlari bilan Andalusdan Madinaga keladi. Maqsadlari payg'ambarimizning muborak jasadlarini o'g'irlash edi. Ular bamisoli hajga kelgan musulmon qiyofasiga kirib Madinaga kirdilar. Masjidun Nabaviyning qibla tarafidan Ravza-i Sharifga yaqin yerdagi bir uyga joylashishdi. Namozlarini masjidda o'qib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning qabrlarini ziyorat qilishar, har tongda Baqi qabristoniga, shanba kunlari esa Qubo masjidiga borishardi. Yurish-turishlari va qilgan ehsonlari bilan xalqning ishonchiga kirgan bu kishilar payg'ambarimizning muborak jasadlarini o'g'irlash niyatida kechalari o'zlari turgan uydan qabri sharif tomon yashirin yer osti yo'li qaziy boshladilar. U yerdan chiqqan tuproqni xaltalarga to'ldirib, qabrlarni ziyorat qilish bahonasida Jannatul Baqi qabristoniga olib borib to'kishar edi. Ularning bu ishidan albatta musulmonlar bexabar edi. Shunday kunlarning birida adolatli hukmdorlardan biri Saljuqli amirlardan bo'lgan Nuriddin Mahmud Zangiy Oqsungur tahajjud namozini o'qigach uxlaydi va tushida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'radi. Habibimiz ikki begona insonni ko'rsatib, "Ey Nuriddin, meni bulardan qutqar" deydilar. Hukmdor bu tushuning ta'siridan baqirgan holda cho'chib uyg'onadi. Tahorat olib namoz o'qib yana uyquga ketadi. Va ayni tushni yana ko'radi. Ketma-ket 3 marta shu tushni ko'rgach, o'rnidan turib, solih insonlardan bo'lgan vaziri Jamoliddin Musiliyni yoniga chaqirdi. Unga ko'rgan tushini gapirib beradi. O'zaro maslahatlashib, Madinaga borishga qaror qilishadi. Hukmdor, vazir va 20 ta otliq Shomdan Madinaga qarab yo'lga tushadilar. Kecha kunduz yo'l yurib, 16 kunda Madinaga kirib kelishadi. Hukmdor tahorat olib, Masjidi Nabaviyga kirib, 2 rakat namoz o'qiydi va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ravzalarini ziyorat qiladi. Madina ahli hukmdorning yoniga to'planishadi. Shunda vazir, hukmdorimiz payg'ambarimizni ziyorat qilish maqsadida keldilar. O'zlari bilan Madina ahliga hadiyalar keltirdilar. Har bir madinalikning ismlarini yozib ro'yxat tuzing deydi. Hammaning ismi yoziladi. Shunga ko'ra hamma birma-bir kelib o'z hadiyasini ola boshlaydi. Bundan maqsad hukmdorning tushidagi ikki kishini aniqlash edi. Shuning uchun har bir fuqaro hadiyasini hukmdorning huzuriga o'zi kelib oladi. Hukmdor har bir kelgan odamga diqqat bilan razm soladi. Ismlar ro'yxati tugab, hamma hadiyasini olib bo'lgan, lekin hukmdor tushida payg'ambarimiz ishora qilgan ikki kishi ko'rinmasdi. Hadiya olmagan biror kishi qoldimi? Deb so'radi hukmdor. Hech kim qolmadi. Faqat Andalusdan kelgan ikki taqvodor kishi bor. Ular hech kimdan narsa olishmaydi. Muhtojlarga sadaqa berishadi, deyishdi. Shunda hukmdor ularni ham chaqirishni buyurdi. Amir ularni ko'rgach, aynan o'shalar tushida ishora qilingan kishilar ekanini bildi va "Qayerdansizlar?" deb so'radi. Ular Andalusdan haj niyatida kelganmiz. Bir muddat Payg'ambarimizga yaqin bo'lishni xohlagandik deyishdi. Hukmdor qayerda turishganini so'raganida, ular masjidning yaqiniga joylashganini aytishdi. Amir ular bilan birga uylariga bordi. Uyda bir qancha bezakli kitoblar, qimmatbaho buyumlarni ko'rdi. Shu asnoda xalq ularni har kun roza tutishini, namozlarini masjidda o'qishini, hech bir tilanchini quruq qaytarmasliklarini aytib, ularni maqtashardi. Nuriddin Zangiy xonani ko'zdan kechirar ekan, bo'yrani ko'targandi, ostidan qazilgan yer osti yo'li ko'rindi.
bu yol payg'ambarimizning ravzalariga qadar qazilgandi. Buni ko'rgan xalq hijolatdan aytishga so'z topa olmay qoldi. Bu xususda hukmdor u ikki kishini so'roq qildi. Shunda ular haqiqatda musulmon emasliklarini, ularga payg'ambarimizning jasadini o'g'irlab, o'z yurtlariga olib ketish vazifasi yuklatilganini tan olishdi. Bu qora niyatlarga erishish yo'lida taqvodor qiyofasiga kirib, xalq ishonchini qozonganidan so'ng kechalari yer osti yo'li qaziganliklarini aytishdi va ravzaga yaqinlashgan kechamiz osmonda momoqaldiroq gumburlab, chaqmoq chaqib, shunday bir silkinish vujudga keldiki, go'yo tog'lar o'rnidan siljib ketdi. Bundan qattiq qo'rqib ketdik va ertalab sizning kelganingizni eshitdik deyishdi. Shu voqeadan keyin Nuriddin Zangi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ravzalari atrofiga chuqur xandaq qazdirdi va bu xandaqni eritilgan qo'rg'oshin bilan to'ldirib, ravza-i saodatning atrofini qo'rg'oshin bilan himoyaladi. Bu voqea hijriy 557 milodiy 1162 yilda ro'y bergandi. Manba Islom o'z.